Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov. Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Hovli sotilyapti. Adres Samarqand shahar Dashkolnida joylashgan. 2 etajli 8 ta xonasi bor. 3,5 sotix, sotig'i 3,5 sotix. Narxi 83 ming dollar. Aziz do'stlar, kimga yoqsa biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Va 100 tagina sizlardan like kutib qolaman. 100 ta like to'plasak, bundan da dahshatini va chiroylisini chiqaraman, harakat qilaman aziz do'stlar. Agar kimga mana shu uy yoqsa, kommentariy opsiyada nomerimiz bor. Marhamat, videoni ko'ring va baho bering.